assalomu alaykum jamiyatimiz hayotida sodir bo'layotgan ijtimoiy siyosiy xabarlar bilan efirda hudud yangiliklar informatsion dasturi studiyada mehribon nuraddinova mamlakatimizda kelajagimiz egalari hisoblanmish bugunimiz erkalarining har tomonlama yetuk va barkamol shaxs bo'lishi uchun barcha chora tadbirlar amalga oshirilmoqda beruniy tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham bolajonlar uchun barcha qulayliklar yaratish bilan bir qatorda ularning salomatligini saqlash bo'yicha barcha chora tadbirlar amalga oshirilmoqda navbatdagi lavhamiz shu xususda. keyingi yillarda ta'lim muassasalarining faoliyati samaradorligini oshirish va moddiy texnik bazasini mustahkamlashga yo'naltirilgan qator tizimli ishlar amalga oshirilmoqda chunki ertamiz egalarini komil barkamol bo'lib voyaga yetishlarida maktabgacha ta'lim muassasalarining o'rni beqiyosdir beruniy tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli uchinchi sonli davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil qilingan maktabgacha ta'lim tashkilotida bugun barcha sharoitlar yaratilgan ma'lumot o'rnida aytib o'tish lozimki mazkur maktab gacha ta'lim tashkiloti bir yuz ellik o'ringa mo'ljallangan bo'lib hozirgi kunda bu yerda bolajonlar zamonaviy sharoitlarda ta'lim tarbiya oladilar ularga malakali tarbiyachilar munosib ta'lim tarbiya berib kelmoqda bu yerda tarbiyalanuvchilar ma'nan yutuk jismonan sog'lom va barcha tillarni mukammal o'rganishlari uchun bog'chada rus ingliz tillari va sport to'garaklari mavjud bo'lib hozirda bolajonlar to'garaklarda faol qatnashishlarini boshlashdi darvoqe bugunning erkalari kelajak egalari ertangi kunimizning jaji vakillari kamoloti yaxshi ta'lim tarbiya olishi bugun hammamizning oliy maqsadlarimizdan biridir ushbu ta'lim dargohida bolajonlarning sog'lom va baquvvat bo'lishlari uchun barcha turdagi taomlar malakali oshpazlar tomonidan tayyorlanmoqda shuningdek bolajonlarning xavfsizligini ta'minlashlari va ochiq havoda mashg'ulotlar o'tkazilishi uchun ham barcha qulayliklar yaratilgan bir so'z bilan aytganda ushbu uchinchi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti bolajonlarni ma'nany yetuk jismonan sog'lom bo'lib voyaga yetishlari uchun astoydil mehnat qilishmoqda zero bugunning jajji erkalari zamon talablariga javob bera oladigan mana shunday ta'lim maskanlarida yaxshi ta'lim tarbiya olar ekan kelajakka o'zlarining dadil qadamlari bilan kirib ajdodlarga munosib avlod bo'lib voyaga yetishlari shubhasizdir bog'chamiz 1979 ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilda tashkil topgan to'qson o'ringa mo'ljallangan hozirgi kunda tashkilotimizda bir yuz bola ta'lim tarbiya olib kelmoqda tarbiyachilarimiz 12 ikki tarbiyachi faoliyat yuritadi o'n oltita tarbiyachi yordamchilari tashkilotda faoliyat yuritib kelyapti tashkilotimizda iqtidorli tarbiyalanuvchilarimiz ham bor ularning ko'pchiligi tuman bo'yicha o'tkaziladigan navoiyxonlik tadbirlarida g'azallar aytish bo'yicha ham faxrli birinchi o'rinni egallagan tarbiyalanuvchilarimiz ham bor va yana tumanimizdagi ko'pgina tadbirda mustaqillik bayramlarida bolalarni himoya qilish kunlarida ham katta sahnalarda o'z ijodlari bilan chiqishlar qiladi ma'naviyat keng qamrovli tushuncha farzand oilada tarbiya topar ekan ilk ma'naviyatini ota onasidan o'rganadi maktabda esa bu tushuncha yanada kengayib mohiyatan ma'naviyat madaniyat axloq odob tarbiya kabi tushunchalar bilan chambarchas bog'lanadi shuning uchun umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'quvchilar uchun ma'naviyat darslari tashkil qilingan bo'lib ushbu fandan turli xil ochiq darslar o'tkazilib bu orqali o'quvchi yoshlarning yuksak ma'naviyatli shaxs bo'lib voyaga yetishiga harakat qilinmoqda yoshlarimizga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish ularni madaniyat san'at jismoniy tarbiya va sportga keng jalb etish yoshlarda axborot texnologiyalardan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish yurtimiz yoshlari o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish xotin qizlar bandligini oshirish maqsadida beshta muhim tashabbusni ilgari surgan edilar ushbu tashabbusni amaliyotga targ'ib qilish borasida yurtimizning barcha hududlarida bir qator chora tadbirlar amalga oshirilmoqda xususan beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli oltmish yettinchi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham 5 tashabbus 5 imkoniyat shiori ostida katta bayram tadbiri bo'lib o'tdi tadbirda ushbu maktabda 5 ta muhim tashabbus bo'yicha tashkil qilingan to'garak a'zolarining qo'l mehnatlari orqali yasalgan turli xildagi narsa buyumlar va yoshlar teatri to'garaklari a'zolari tomonidan ertaklar olami nomli teatrlar tadbirga tashrif buyurganlar e'tiboriga havola etildi Dar darvoqe turli ziddiyatlar kuchayib borayotgan bugungi dunyo manzaralarida yoshlarimizning ma'naviy immunitetini kuchaytirish ularning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish har qachongidan ham dolzarbroq ekanligini zamonning o'zi ko'rsatib turibdi bu kabi to'garaklar yoshlarning turli xil yot g'oyalarga qarshi kurashishda muhim ahamiyat kasb etadi desak mubolag'a bo'lmasa kerak ko'rgazmalar davomida esa maktabning iqtidorli va tashabbuskor yoshlar ishtirokida bayram tadbiri tashkil qilindi bayram tadbirida o'quvchi yoshlar tomonidan vatanni va yoshlikni madh etuvchi bir biridan ajoyib she'rlar va milliy kuy qo'shiqlarimizga raqslar shuningdek jonli ijrodagi kuylar sportchi yoshlarning chiqishlari barchada unutilmas taassurot qoldirgani shubhasiz albatta chunki yoshlarimizning bunday iqtidorlari va qobiliyatlarini namoyon qilishlari ularning kelajakka dadil qadamlar bilan kirib ajdodlarga munosib avlod bo'lib vo'yaga yetishlari eng asosiysi esa milliy qadriyat va an'analarimiz tasarrufida o'sib ulg'ayayotganliklaridan dalolat bag'ri to'la ziyo yurtyagona tadbir so'ngida maktab ma'muriyati tomonidan besh tashabbus doirasida tashkil qilingan to'garaklarda yoshlarga bilim berib kelayotgan va mazkur bayram tadbirini tashkil qilgan o'qituvchilarga maqtov yo'rliqlari va tashakkurnomalar taqdim etildi bir so'z bilan aytganda ushbu tadbir o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishlariga qo'l mehnatiga bo'lgan mehnatini oshirishga va eng asosiysi milliy va umuminsoniy qadriyatlar tasarrufida o'sib ulg'ayishlariga katta zamin yaratadi darhaqiqat ushbu beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 67 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchi yoshlarning har tomonlama yetuk va barkamol shaxs bo'lib voyaga yetishiga xizmat qiladigan ishlar amalga oshirilmoqda xususan maktabda yoshlarimizga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish ularni madaniyat san'at jismoniy tarbiya va sportga keng jalb qilish yoshlarda axborot texnologiyalardan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish yurtimiz yoshlar o'rtasida kitobxonlikni targ'ib xotin qizlar bandligini oshirish maqsadida prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan beshta muhim tashabbus bo'yicha to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib ushbu to'garak a'zolari kuni kecha maktabda o'tkazilgan besh tashabbus besh imkoniyat shiori ostida o'tkazilgan bayram tadbirida to'garaklar davomida o'rganganlarini namoyon qildilar ma'naviyat keng qamrovli tushuncha farzand oilada tarbiya topar ekan ilk ma'naviyatni ota onasidan o'rganadi maktabda esa bu tushuncha yanada kengayib mohiyati ma'naviyat madaniyat axloq odob tarbiya kabi tushunchalar bilan chambarchas bog'lanadi boshlang'ich sinflarda ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni kuchaytirish o'quvchi ongida sog'lom ma'naviy muhitning yaratilishida muhim omil hisoblanadi beruniy tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 67 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'qituvchisi nigora nurullayeva vauchinchi a sinfida amir temur ajdodimiz mavzusida madaniyat ochiq darsini tashkil qildi bu orqali o'quvchilar amir temur shaxsi uning o'gitlari mardlik va insoniylik kabi fazilatlarni gapirib og'zaki nutq rivojlanishi hamda yangi ma'lumotlar bilan tanishishga erishishdi dars soati mazmunli va qiziqarli tashkil etildi darsda buruniy tumani maktablarining o'qituvchilari ishtirok etdi mahoratli pedagog amir temurning rasmlari videoli roliklari tarqatma materiallar va boshqotirma savollar tarmoqlash usulida va interfaol metodlar uchun jadvallardan foydalandi buyuk bobomiz bilan uning ezgulik kabi ijobiy fazilatlarini singdirish orqali o'quvchilarni mukammal axloq egasi qilib tarbiyalash vatanga sadoqatli bo'lish tarixiy obidalari va qilgan mehnatlaridan faxr va iftixor tuyg'usini shakllantirdi o'quvchilarni guruhlarga bo'lib erkin mustaqil fikrlashga og'zaki nutqni xotirasini rivojlantirish bir birini qo'llash sifatlarini shakllantirdi dars mobaynida guruhlar tomonidan bobomiz haqida ma'lumot berdi uning o'gitlari muzey va haykallari to'g'risida savol javoblar o'quvchilar larni yanada darsga qiziqtirdi o'qituvchi nigora nurlayeva o'tgan dars o'quvchilarda katta taassurot qoldirganini shubhasiz albatta berniy tumani oltmish yettinchi maktabda ma'naviy ma'rifat ishlari bo'yicha seminar o'tkazilyapti men bu seminarda uchinchi a sinf rahbarligida sinfim bilan birga amir temur avlodlarimiz deb nomlangan muassusda qatnashdik bugungi bolalarimiz judayam faol qatnashdi hammasi tarmoqlash usulida o'yinlar bilan birga guruhlab chiroyli o'tishga harakat qildik shu kuni maktabning to'rtinchi b sinfida yurtimizdagi muzeylar mavzusida ham ochiq dars tashkil qilindi mehribon jumaniyazova tomonidan tashkil qilingan ushbu dars o'quvchilarda katta qiziqish uyg'otdi desak aslo mubolag'a bo'lmas unda yurtimizda mavjud muzeylar undagi boy madaniy meroslar slaydlar orqali namoyish etildi bu kabi ochiq darslar umumiy o'rta ta'lim maktablarida o'tkazilishi albatta o'quvchi yoshlarning darslarga bo'lgan qiziqishini oshirishga xizmat qiladi o'qituvchisining berayotgan ta'lim va tarbiyasini puxta o'quvchilarga boqib ularning vatanga sadoqat ruhida tarbiyalanayotgani va kelajakka albatta yutuq shaxs bo'lib voyaga yetishlariga ishonching ortadi ular tomonidan aytilgan bayrog'imiz haqidagi she'r va ma'lumotlar esa boshqa o'quvchilarning bilim qobiliyatini oshirishga undagan bo'lsa ajab emas o'tkazilgan ochiq dars yakunida o'quvchilar buyuk bobokaallarimiz foto rasmlaridan iborat ma'naviyat burchagini yaratdi ayni damgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin etv telekanalida ko'rishguncha xayr salomat bo'ling